إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Qur'onni haqiqatan biz nozil qildik va cho'qim uni qo'g'daymiz. A'udhu billahi minashshaytonir rojim. Bismillahir rohim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli o'quvchi qarindoshlar, darsimizni oxirida davomlashtiramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Bu qatimqi darsimizda so'zlamoqchi bo'lgan muhim nuqta mad harflari va mad harflarining shartlari va madning turlari va uning keyindan agash madlar shu qatorliq shu masala ustida to'xtalamiz. Birinchisi oldi bilan biz mad degan nima, mad degan zodi nima degan hukmni bilib olmasa bo'lmaydi. Mad arabcha al-mad. Bu so'z ma'nosi, ya'ni lug'at ma'nosi so'zish, ziyoda qilish degan ma'noda. Ya'ni mad arabcha mad degan so'zning lug'at ma'nosi, ya'ni so'z ma'nosi so'zish va yoki ziyoda qilish. Atalg'i ma'nosi, ya'ni tajvid ilmidagi ma'nosi mad harflari bilan ovozni ziyoda qilish. Shu mad harflari bilan ovozni ziyoda qilish, ya'ni so'zish degan ma'noni bildirdi. Unda bo'lsa biz mad harflari bilan ovozni so'zish dedik. Mad harflari qancha? Mad harflari 3. Vav, alif, ya. Mana bunga qarasak, mana bu jadvalda alif, vav, ya. Mush 3 harfi mad harfi bo'ladi. Alif, vav, ya. Ya'ni mush 3 harf bilan ovozni so'zish. Ya'ni qanday vaqt so'zimiz deganda hamda buningki bir shartlari bor. Ya'ni shu 3 mad harfininki mad bo'lib kelish sharti bor. Shu shartga tushsa so'zaymiz, ya'ni ovozni ziyoda qilamiz. Mad harflarining mad bo'lib kelish sharti tuvandagidek 2 xil bo'ladi. Ya'ni vav, alif, ya mad harflari dedik. Bu harflarningki mad bo'lib kelish sharti 2. Birinchisi bu harflar, ya'ni shu vav, alif, ya mush 3 harf sokinlik holatda bo'lishi kerak. Ya'ni zabar, zir, pesh bo'lmagan, balki sokin holatda kelishi kerak. Ikkinchi sharti, ya'ni vavni sokinlik holatda kelishi kerak dedik. Shundami? Unda bo'lsa vavningki oldidagi harf peshlik bo'lishi kerak. Vav sokin, oldidagi harf peshlik bo'lishi kerak. Alif harfi sokin, oldidagi harf zabarlik bo'lishi kerak. Alif bu aslida lam sokinlik lam keladigan harf, bu mad harfi zabarlik, zirlik kelmaydi. Qat'iy bu holatda bo'lmaydi. Bu alif faqat va faqat sokinlik lam holatda keladi. Ya'ni alifning oldi qanday kelish kerak? Zabarlik kelish kerak. Ya'ning oldi kasr, ya'ni zirlik kelish kerak. Kasra deymiz arabcha, zir. Ya'ning oldi zirlik kelish kerak. Demak, shu shartlarga tushgan vaqtda bu 3 harf mad harfi bo'ladi. Shu chaqda biz ovozimizni ziyoda qilamiz, ya'ni so'zaymiz. Demak, mad harflari bilan harakatlar. Ya'ni mad harfi vav, alif, ya 3 harf. Harakatlar zabar, zir, pesh. Mush mad harflari bilan 3 harakat, ya'ni zabar, zir, pesh moslashib kelgan chaqda mad hosil bo'ladi. Ovozimizni ziyoda qilamiz. Ya'ni qanday moslashib deganda vav sukun kelgan bo'lsa, vavning oldi qanday qilish kerak? Peshlik kelish kerak. Vav bilan pesh ikkisi moslash kerak. Alif bo'lgan vaqtda alifning oldi zabar kelish kerak. Demak, alif bilan zabar moslash birga kelish kerak. Ya'ning oldi zir kelish kerak. Ya'ni ya'ga zir, mas. Bu shu 3 harfga 3 harakat mas keladi. Bu 3 harf bilan 3 harakat o'rtasidagi munosabat bir-birini paydo qiladi. Nima bundan mas keladi deganda, chunki bu 3 harf bilan 3 harakat bir-birini paydo qiladi. Ya'ni biz zabarni
azroq uzartib etsak, ya'ni azroqqa so'zib etsak, bu alifga aylanib ketadi masalan. Ikkasi so'zib etsak, alifga aylanib ketadi. Kasrani, ya'ni zirni ikkasi ortiq qilib etsak, bu yaga aylanib ketadi. Masalan, bazir bi desak, ba kasra bi desak, bi deb azroqlam so'zlab qo'ysak, bu yerda tabiiy holda bir ya harfi shakllanadi. Demak, bu 3 harakat bilan, ya'ni 3 harf bilan 3 harakatniki mana bir-birini paydo qilish munosabati bo'ladi. Shuning uchun mush 3 harf, 3 harakat o'zaro mos kelgan chaqda boya biz degandek madning shartlari tepilgan bo'ladi. Shu chaqda biz so'zaymiz, ya'ni mad hosil bo'ladi. Buningki misoli mush 3 harfninki bir vaqtda, ya'ni bir hammasini o'z ichiga olgan shu bir formula, ya'ni bir kalima va nuhiha degan mush kalimada uchli mad, ya'ni uchli mad harfi ham shuningda bo'ladi. Masalan, nu desak vav sakin, ya'ni buningda zabarmi yo'q, zirmi yo'q, peshmi yo'q. Demak, birinchi shart kuchda. Ikkinchi shart vavni oldi qanday kelish kerak? Vavni oldi peshlik kelish kerak. Vavni oldi nu peshlik keldi. Demak, bu yerda shartga tushganlik uchun mad hosil bo'ldi. Nu shikirga so'zaymiz. Nu emas, nu va bo'lganlik uchun ikki harakat miqdorida so'zaymiz. Hi degan ma o'tirdi qarasak, mana qizil rang. Bu yerda ya keldi, sakinlik keldi. Oldidagi harf zirlik keldi. Demak, bu shart kuchda hi ikki harakat miqdori so'zaymiz. Hi. Keyindikisi alif. Mana qizil. Alifning oldi qanday keldi? Zabar. Bu doim alifning oldi doim zabarlik keldi. Doim zabar. Yoki zir, yoki pesh kelmaydi. Bu arab tili qoidasida qat'iy pesh bilan zir kelmaydi. Alifni oldi faqat va faqat zabarlam keladi. Shunga mana shu bir kalimada uchli mad harfining misoli bo'ladi. Nuhiha. Demak, mush 3 harfini mush tabiiy holatda ikki harakat miqdorida so'zaymiz. Masalan, bu tegidagi misollarga qaraydigan bo'lsak, qala, alif keldi, oldi. Boya degan qoidamiz bo'yicha alifni oldi faqat zabar keldi. Shundaymi? Qala so'zab ikki harakat miqdorida qala so'zdik. Maliki, alif keldi, oldi zabar. Maliki emas, maliki. Iza fi degandimi o'xshash ya keldi, nima yerda? Ya harakatsiz keldi, ya'ni sakin keldi. Oldidagi harf zirliq. Fi deb qo'ymaymiz. Fi desak, mushadiki madni aqlni to'liq ado qilgan bo'lamiz. Fi demak, biz ikki harakat miqdori so'zgan chaqda mushadiki yana haqqi to'liq ado bo'ldi. Fi emas, fi ikki harakat. Al-quburi vav keldi, sakinlik keldi, oldidagi damma. Demak, bu yuqorqi shartliga tushdi, mad hosil bo'ldi. Al-quburi va ma hum alif. Bu yerda mad harf bo'ldi. Kafaru. Demak, vav mad harf bo'ldi. Yaqiluna. Vav mad harfi shartga tang tushganlik uchun mad harf bo'ldi. Lam yatubu. Demak, bu yerda ikki vav borki, bu har ikkalasi madkani bu yerda. Lam yatubu. Qila ya sakinlik keldi, oldi zir. Demak, shart tushganlik uchun ya'ma o'xshashlar mad harf bo'ldi.
Demek mad harflari 3, vav, alif, ya. Bunun şartları sakinlik kelish kerak. Oldidagi harakatlar moslashish kerak. Vavni oldi pesh, yana oldi zir, alifni oldi fatha. Demek buni miqdorini qancha harakat so'zaymiz? 2 harakat miqdori so'zaymiz. Mana bu tabiiy mad. Tabiiy mad bo'ladi. Biz mad harfi bilan tanishib chiqdik. Hamda madning turlari. Hamda madning turlarini so'zlaymiz. Mad cho'ng jihatdan 2 qismga bo'lindi. Asli mad, ya'ni mad asli yoki tabiiy mad deb atsak bo'ladi. Mad tabiiy. Asli mad yoki tabiiy mad. İkisi o'xshashli bir hukmni bildiradi. Ikkinchisi tarmoq mad. Mad far'iy deymiz, tarmoq mad. Asli mad va tarmoq mad. 2 qismga bo'ldik. Tarmoq mad deganimiz mush asli maddan turlinib chiqqan madni ko'rsatadi. Asli maddan turlinib chiqqan harflar. Ya'ni asli maddan turlinib chiqqan madlar. Unda bo'lsa asli mad degan qanday bo'ldi? Bunga qarab boqaylik. Asli mad, al-mad tabiiy yoki mad asli deymiz. Asli mad. Mad harfining hamza va sakin qatorliq mad sabablaridan xoli bo'lgan holat. Ya'ni asli mad degan qanday mad desak, asli mad sabab kelmagan mad desak bo'ladi. Sabab yo'q. Sabab kelmagan mad. Demak, tabiiy mad, tabiiy holatida biz bayatimqidek nuhiha deganda harflar va harakatlar moslashib kelgan chaqda 2 harakat so'zdik. Bu holat tabiiy holat bo'ladi. Tabiiy holati vav, alif, yani tabiiy holatda 2 harakat miqdori so'zlaymiz. Bu mad tabiiy mad bo'ladi. Demak, tabiiy mad deganimiz shu vav, alif, ya mad harflarining keynidan sabab kelmadi degan gap. Ya'ni tabiiy maddan tarmoq madga aylantirib o'tadigan narsa kelmadi degan gap. Unda bo'lsa shu tabiiy madni, tabiiy mad oldidan tarmoq madga aylantirib o'tadigan sabab 2. U bo'lsa mana bu yerda deyilgandek hamza va sakin. Demak, unda bo'lsa tabiiy mad degan nima desak, mad harfining keyindan hamza bilan sakindan iborat mush 2 sabab kelmagan bo'lsa, bu tabiiy mad bo'ladi. Tabiiy mad degan mana mush. Shunga mad harfining keyindan hamza va sakin qatorliq mad sabablarini kelmagan, ya'ni xoli bo'lgan holati deydi. Bu tabiiy madni 2 harakat miqdori so'zlaymiz. Boya degandek vav, alif, ya'ni qancha harakat miqdori so'zlaymiz bu chaqda 2 harakat miqdori so'zlaymiz. Masalan, fiha desak bu kalimada 2 mad bor. Ya, alif. Fiha sururum marfu'ah. Fu degan mana bu qizil bo'yoq mushakil qarayli. Va mushada mad harfi, ya'ni bu yerda tabiiy. Demak, bu yerda nima tabiiy dedik? Fiha desak, fi deki ya mad harfi. Shundami? Mad harfining keyindan baya biz degan, ya'ni mad harfni o'zgartirib etadigan hamza bilan sakin ikkisi bormi yo'qmi shada? Hamza sakin kelmadi, shundami? Demak, shunga bu tabiiy mad, ya'ni sababsiz mad, sabab kelmagan mad deymiz. Shunga fi 2 harakat miqdori so'zlaymiz. Ha, alif 2 harakat miqdori so'zlaymiz. Ma ikkinchi alif, ikkinchi maddiga ama alif qarsak, alifning keynidan hamza yoki sukun yo'q. Kelmadi, sabab kelmadi. Shuning uchun yana bu tabiiy mad holatini saqlab qoladi. Fiha 2 harakat miqdori so'zlaymiz. Marfu'ah degan yerda o'xshashlam vav mad harfi. Mad harfining keyinda ayn yoki hamza yoki sukun emas. Ayn. Demak, bu vav shunga yanilam tabiiy mad holati 2 harakat miqdori. Fu marfu'ah 2 harakat miqdori so'zlaymiz. Demak, tabiiy madning misollari mana bu shunday bo'ldi. Yani bir misal Tenzilum min Rabbil alamin desek, bu ayet qaraydigan bo'lsak,
mana bu qizil belgi qo'yilgan ya harfi mad harfi bo'ldi o'sha yerda. Chunki o'zi sokin keldi, oldi zir. Ikki shart tushdi, mad harfi. Bu mad harfni endi bu yerdagi mad tabiiy madmi yoki tarmoq madmi? Bilish uchun qanday qilamiz? Mushu tabiiy madning keyindan, ya'ni shu mad harflarining keyindan hamza sukun keldimi, kelmadimi shuni qaraymiz. Kelmagan bo'lsa, biz mana yuqorida bayon qilgandek tabiiy mad bo'ldi. Tanzilum mad harfining keyindan lam keldi. Demak bu tabiiy mad, ya'ni ham tabiiy holatini saqlab qoldi. Tanzilum shikirkin maqtor so'zlaymiz. Al-alamina degan qaraydigan bo'lsak, demak bu yerda kichik alif o'xshashlam cho'ng alif bilan o'xshash bo'ladi, tabiiy madda. Kichik alif kasmi o'xshash. Alamina deganda alifning keyindan lam keldi. Yana ham o'xshashlar bu yerda tabiiy mad. Alamina. Ya keldi, ya'ning keyindan bu yerda nima bo'ldi? Nun keldi. Demak yana ham o'xshashlar bu yerda al-alamina. Mina. Shikirkan maqtarni so'zlaymiz. Demak, tabiiy mad deganimiz mad harflarining keyinidan sabab kelmagan. Sabab qancha xil? Hamza va sukun. Mad harflarining keyinidan hamza va sukun kelmagan bo'lsa, bu tabiiy mad bo'ladi. Hamda ikkinchisi tarmoq mad. Tarmoq mad deganimiz shu tabiiy maddan turlanib chiqqan, shuningdan shaxlanib chiqqan matnni ko'rsatadi. Ya'ni mad harflarining keyinda kelgan hamza yoki sokin sababli shakllangan mad deymiz buni. Ya'ni mad far'iy tarmoq mad deganimiz bayatim degan shu madning keyinidan, ya'ni mad harfi vav, alif, yaning keyinidan hamza bilan sukun kelgan bo'lsa, bu tabiiy maddan tarmoq mad oldiga o'zgarib ketadi. Ya'ni mad harfining keyinidan hamza sukun kelgan bo'lsa, tarmoq mad deymiz. Unda bo'lsa, sabablar hamza sukun, shunami? Tabiiy madni oldidan chiqarib tarmoq madga o'zgartirib yetadigan sabab qancha xil bo'ldi? 2. Hamza bilan sokin. Hamza sokin. Unda bo'lsa, mad harflarining keyinidan hamza kelgan chaqda qaysi xil madlar shakllanadi? Shu mad harflarning keyinidan sokin kelgan chaqda qancha xil madlar shakllanadi? Buni tafsili to'xtalamiz. Mana bu jadvalga qaraydigan bo'lsak, mana sxemaga sabablar 2 bo'ldi. Hamza sokin. Unda bo'lsa, mad harfining keyinidan hamza kelgan chaqda mana bu tuvandagidek 3 xil mad shakllandi. Tutash mad, buni mad muttasil deymiz. Ayrilma mad, buni mad munfasil deymiz. Almashma mad, ya'ni mad badal. Demak, mad harfining keyinidan hamza kelgan chaqda qancha xil mad shakllandi ekan? Tutashma mad, ayrilma mad, almashma mad. Mad harfining keyinda sokin kelgan chaqda, sababning ikkinchisi bo'lgan sokin kelgan chaqda buningda 2 xil mad shakllandi. Izchil mad, ya'ni mad lozim, o'tkinchi mad, ya'ni maddul arid lis-sukun, mad arid lis-sukun deymiz. Unda bo'lsa, sababni 2 xil dedik. Sabab 2, hamza sokin. Mad harflarining keyinidan, ya'ni tabiiy madning keyinidan hamza kelgan chaqda 3 xil mad shakllandi, tutashma mad, ayrilma mad, almashma mad. Sokin kelgan chaqda 2 xil mad shakllandi, izchil mad va o'tkinchi mad. Endi biz bularningki har birisi bilan tafsili tanishib chiqamiz inshaalloh. Birinchisi tutashma mad. Tutashma mad degan qanday mad desanglar, mad harfi bilan hamza bir so'z ichida arqa-marqa kelsa tutashma mad bo'ladi. Ya'ni mad harfi vav, alif, ya dedik. Mad harfi keldi. Keyindan hamza keldi. Sababning birinchisi bo'lgan hamza keldi. Endi bu mad harfi bilan hamza, ikki narsa bor bu yerda. Mad harfi va hamza, ya'ni sabab. Ikkisi bir kalimada, bir so'zda arqa-marqa kelsa, bu madda muttasil, ya'ni tutashma mad bo'ladi. Tutashma mad deganimiz mana bu yerda qaraydigan bo'lsak, mad harfi bilan hamza bir so'z ichida arqa-marqa kelsa tutashma mad bo'ladi. Tutashma mad.
Mesela mana qaraylar. Mana bu kalima qaraydigan bo'lsak, vas-samai desak, mana qizil harf alif. Shundami bu mad harfi. Chunki alif sakin oldi, nima bo'ldi? Zabar. Ya'ni bu alifni biz nima dedik? Chuqur bu mad ulablam keladi, oldi sakinlam keladi, oldi zabarlam keladi dedik bayon. Demak, alif keldi, mad harfi bo'ldi. Mad harfining keyindan hamza keldi. As-sama degan bir kalima, bir so'z. Demak, bu harf bilan, ya'ni mad harfi bilan hamza bir so'zda orqa-marqa keldi. Demak, shart tushdimi? Demak, mushunda bir so'zda orqa-marqa kelgan bo'lg'achqa buni biz tutashma mad deymiz. Was-samai. Deb buni 4 harakat yoki 5 harakat so'zlaymiz. Miqdori 4 harakat yoki 5 harakat. Was-samai. Was-samai. Yoki 5 harakat. Was-samai. 4 harakat yoki 5 harakat. Ikkisidan birini tanlaymizmi? 4 dan 5 gacha emas. 4 dan 5 gacha desak 20 harakat miqdori so'zsak bo'lamdi degan gap chiqadi. Shunga ya 4 ya 5. Ikkisidan birini tanlaymiz. Demak, tutash mad degan qanday mad? Mad harfining keyinidan hamza kelsa. Hamza kelib bu ikkisi bir so'zda orqa-marqa kelgan bo'lsa, bu mad tutashma mad bo'ldi. Shunga ismidan chiqib turdi, buni tutashma mad deb. Mad harfi bilan hamza ikkisi tutishib keldi degan ma'no bo'ldi. Buningki miqdori 4 yoki 5 harakat miqdori so'zlaymiz. Ma yana bir misol vaji'a. Vaji'a. Bu yerda ya harfi mad ulab keldi. Keyindan hamza keldi. Ji'a. Bu bir kalima, ya'ni bir so'zli keldi, orqa-marqa keldi. Shunga bu 4 yoki 5 harakat so'zlaymiz. Yana bir misol su'ud-dar degan chaqda vav mad harfi ulab keldi, keyindan hamza keldi, bir kalimada keldi. Su'ud-dar. Su'ud-dar. Demak, tutashma madga aloqador misol va qoidalar mana mush. Hamda ayrilma mad. Ayrilma degandan biz bu yerda bilib olamiz. Ayrilma degan bu so'zning ma'nosi nim bilan nim ayrildi bilib olamiz. Baya tutashma madda biz nima dedik? Mad harfi bilan hamza tutishib keldi dedik. Ma'noda ayrilma. Demak, mad harfi bilan hamza ayrilib ikki kalimada keladi degan gap. Demak, mad harfi bilan hamza ayrim ikki kalimada kelsa, ayrilma mad bo'ladi. Mad harfi bilan hamza ayrim ikki kalimada keyin-keyinda kelish kerak. Keyin. Masalan, birinchi kalimaning oxiri mad harf, ikkinchi kalimaning 5i sabab, ya'ni hamza. Birinchi kalimaning oxiri mad harf, ikkinchi kalimaning 5i sabab, hamza bo'lish kerak. Masalan, qaraylik, mana bu misol qaraylik. Mana bu alif keldi, inna alif keldi. Oldi zabar, o'zi sakin, oldi zabar keldi. Alif mad ulab keldi. Endi keyinidan anzalnahu degan ayrim bir kalimaning 5ida hamza keldi. Inna degan bir kalima, bu kalimaning oxirida mad harf keldi. Anzalnahu degan yana bir kalima, bu kalimaning 5ida sabab bo'lgan hamza keldi. Demak, harf bilan hamza ikkisi ikki kalimada, lekin orqa-marqa keldi. Ikki kalimada orqa-marqa. Mana bu birinchi kalimaning oxiri mad harfi, ikkinchi kalimaning 5i sabab, ya'ni hamza. Bu shunda kelgan bo'lg'achqa biz buni ayrilma mad deymiz. Ayrilma mad. Buning miqdorimi o'xshashlam, so'zish miqdori 4 yoki 5 harakat. Ya 4 ya 5. Birini tanlaymiz. Inna anzalnahu. Inna anzalnahu.
anzalnahu. Madd munfasil, ya'ni madd munfasil ayrilmadninki misoli mana bu. Yana bir misol qaraydigan bo'lsak, وَجَاءُوا أَبَاهُمْ. Mana qaranglar. U vav maddar bo'lib keldi, kendin hamza keldi. Demak, bu yerda u 4 yoki 5 harakat so'zaymiz. Qul ya ayyuhal kafirun. Mayaga qaraydigan bo'lsak, ya ayyuha. Bu kalima qaraydigan bo'lsak, qarmoqqa bu madda muttasil. Ya'ni tutashma madda ko'rindi. Amaliyotda bu ya ayyuha degan bu yerdagi mad ayrilma mad bo'ladi. Chunki bu yerda ikki kalima bor. Ya degan ayrim kalima, ayyuha ayrim kalima. Ya ayrim, ayyuha ayrim. Endi men yezilish jihatdan tutishib yezilgan. Shuning uchun bu yerda diqqat qilsak bo'ladi. Ya bir kalima. Bu kalimaning oxirida alif keldi. Ayyuha degan hamza bilan boshlangan yana bir kalima keldi. Demak, mad ayrilmadninki shartiga asosan harf bilan hamza ikki kalimada keldi. Shuning uchun bu yerda ayyuha, ya ayyuha degan ikki kalima ayrim. Shuning uchun bu yerda ya ayyuha, qul ya ayyuhal kafirun. Demak, bu yerda o'xshashlar 4 yoki 5 miqdorda so'zaymiz. Yana bir misol. Allazi anqadha. Mana vi ya mana qizil harf mad darb keldi. Keyin lam hamza. Anqadha. Mayada hamza va anqadha. Demak, mad darb bilan sabab ayrim-ayrim ikki kalimada keldi. Ha antum. Ha antum. Haula'i. O'xshashlar. Musulmo mana bu ha degan ayrim kalima, antum degan ayrim kalima. Demak, mad darbi bir kalimada sabab bo'lgan hamza yana bir kalimada keldi. Shuning uchun buni ayrilma mad deymiz. Ha ulai degan o'xshash. Ha ulai degan qarmoqqa tutashma mad, ya'ni mad muttasilda ko'rindi. Amaliyotda bu ayrim-ayrim ikki kalima. Ha degan ayrim kalima, ulai ayrim kalima. Aşağıda hüküm cihatdan biz, şekil cihatdan qarmoqqa mad muttasilda ko'ransizmi? Bu yerda biz mad munfasil, ya'ni ayrilmad deymiz. Bugungi darsimiz mana bu oxirlashdi. Keyingi darslarimizda ko'rishamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.